Biz bilan har doimgidek Free Fire o'ynayapmiz, lekin hozir bizlarda boshqacha narsa ketyapti. Masalan, miltiqni olishim kerak. Mana bu yuzasini hozir ko'rsataman sizlarga. Like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shu yuzani olsangiz kerak. Chiqib hammasiga buning oldim. Bitta spin aylantirishim kerak. Tanlash effekti hali kelmabdi. Bularga ham kelmagan, bunga ham kelmagan hali. Bunga ham kelmabdi hali. Bungacha bunga kelmabdi. 10 ta spin 1000 debdi. Olsammikan desa, bossammikan bilmayapman. Bunday bosib ko'ramiz. Ok, uch narsalar berdi. Equip bo'ldi. Go, yaxshi. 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 Yaxshi, oxirgisi. Yaxshi bo'ldi. Mana tushirib ko'ramiz, davay. Pul yig'dim, lekin bo'larmikan bilmadim. Tushdimi, nima tushdi? Wow. What the fuck? Yaxshi narsalar tushdi. Davom etamiz. Oxirgisiga bo'ldi. Tak, hamma pulni sotdik do'stlar, davay. Bunga qancha keldi, mananga keldi. 2 kunga. Tak, bundan sinay bunga keldi. Ekoyib, bundan keldi shot bunga. Mananga keldi. Qo'ysam ekan, mayli qo'yib qo'ydim. Tak, snayperga ham keldi. Wow, qaysi mana yaxshiroq. Uyga ham qo'yib qo'yamiz, 3 ekan. 3ga qo'ymabdi-ku. Snayper 3ga qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar, bo'ldi. Tak, endi do'stlar chiqamiz. Minecraftga olg'a deymiz do'stlar. Bugungi videomizda bizlar mana qilamiz. Bugun sizlar bilan men o'zim Telegram kanalimni ko'rsataman do'stlar. To'tali oldik, o'tib ko'rsatay. Telegramga kirasizlar. Mana Fetter Minecraft hozircha qo'yilmayapti, hozir qo'yiladi. Mana men bugun video tayyorlayman. Video 5-4 video tayyorladim. Mana birinchi turgani ham mod, ikkinchisi ham mod, birinchisi Best Apex, mana shunisi men o'ynaydigan Minecraft, pastdagisi Madot mod, o'ynaganlik biz skinlar hisob chiqamiz, kiramiz, o'ynaymiz, let's go. Hamma olg'a boshladik. Minecraftda bugun sizlar bilan biz nima qilamiz? Nima qilsak bo'ladi? Nima qilsak bo'ladi ya? Nima qilsam? Nima qilsam? Nima qilsam dedi. Nima qilay, nima? O'tgan videoda ajdarni yo'q qildik. Tamom, sal og'ritib qolgan do'stlar. Uzr. My world www deb qo'ysak, www bo'ldi. Qo'yilib ketdi, uzrda chiqish kerak. Yana o'chirib hammasini endi kiramiz va boshlaymiz. Bugungi videodan maqsad yana ajdarni o'ldirish. Faqat bu safar qilichlarda emas. Do'stlar, bu safar nima deb o'ylaysizlar? Nimada? Miltiqda bo'lsa, davay obuna bosasizlar. Yana Askarlar, ritsar moto desalaringiz, layk bosib qo'yasizlar. Menimcha, ko'plar obuna bosyapti. Shu uchun biz nima qilamiz? Давайте tez tez bunisi qo'yamiz. Ko'proq, o, mana 48 ta bo'lib qo'ydik, 48 ta bo'lib qoldik. Давай, demak, hech kim layk bosmadi. Unda ketdik. Miltiqchalar g'alabat. Bu yerda ovqat olmayman, lekin yotoq g'alabat. Yotoq miltiqlar olay, bo'ldi. Ovqat olishim shart emas. Bunda Minecraftda bagi bor ekan do'stlar. Shu bag men uchun katta foyda bo'ldi. Nimaga desalaringiz, yo ovqat olish kerak, lekin ko'p emas. Masalan, mana qo'ydik. Bu ovqat ketmay ekan. Shunaqa bag bo'lib qolibdi, lekin yugursa aka do'stlar, nimagadir uzr, tunni ko'rish. Uzr do'stlar, men nima deydi-ku, modlarim Telegramga tashlab borolmayapman do'stlar. Uzr, iltimos, kechiringizlar, lekin shunday taqdirda ham olyapman-ku video do'stlar. Iltimos, sizlardan bittagina laykingizni ayamaysiz. O'qlaymiz hammasini. O'qlaymiz. O'qlaymiz uni ham. O'qlangan-ku desalaringiz, adashasizlar. Bu ham bir bak. O'qlangan. Bo'ldi. Hammasi tayyor. Tak, nega narsalar qo'yib chiqamiz? Bo'ldi. Bunaqa miltiqlar, boshqa miltiqlar olmayapsiz. Nimaga desalaringiz, do'stlar, uzr, qo'yilmayapti. Hozir qo'yishga harakat qilib ko'raman do'stlar. Masalan, nimani qo'yaman? Masalan, mana P9 F90 olaylik, deylik. Ko'zingiz do'stlar, bagni ko'ryapsizlarmi? Otmayapti do'stlar, uzr, lekin otsam endi nima? Otsa edi do'stlar, men qo'yaydim shuni. Shuni qo'yib qo'yamiz. Shotgun-ku. Shotgun otyapti. Mayli, shotgunni olamiz. Yo, shotgunni o'qi stak bo'lmayapti do'stlar. Tak, olamiz. Mana buni otyapti endi. Bo'ldi endi, qaysini olishni bildim. Uchun o'qlardan ko'proq olamiz buni ham. UMPni o'qlari ko'proq 3ta yetadi. UMPni ham o'qlari bo'ldi. Bo'ldi do'stlar, tanlandi miltiqlar, o'qlar bor. Hammasi chotki, patki, temir aslaha va videoni ko'p cho'zmay ketyapman-da. Yo'q, bu kerak emas. Bitta bitta olmas. Lekin baribir temir kuchliroq. Bo'ldi emas. Bo'ldi. Vaqt cho'zib turmayman do'stlar. Qisqasida. Nima vaqt cho'zib turmay. Bo'ldi. To'xta. Vaqt cho'zmay dedim. Bizga nima kerak? Bizga 52 ta elitra, yo 3 ta olaylik, sinib ketmasin. 3 ta elitra. Bizga raketa kerak. Raketadan sal ko'proq olib yuramiz biz. Ucham muammo bo'lib ketmasin. Haqirib ketdi. Yaqirib ketdi. Demak, shu tarafga qarab. Shu tarafga qarab, to'g'rimi? Etik shu tarafga do'stlar. Ha, uchayotgan ekan. Shu tarafga qarab ketaveramiz do'stlar. Tak. Bo'ldi, mana shu qo'ydik. Bo'ldi. Qo'ndik. To'xtatdik. Survivalga o'tamiz. Survival. Bunda videoni nima qilamiz? Boshladik. Qirib uchyapti, shaqirib uchyapti. Hozircha qishloqni bo'shatib chiqsam ekan. Qirib uchyapti. Так, tog' tarafga, qishloqqa kirib chiqsam ekan. Ey, bu video maqsad qilsakchi? Bu videoda maqsad qishloqlarni o'ldirish. Hozircha to'ytamiz. Keyinroq ham ajarni o'ldirishimiz mumkin. Qo'y to'sh. Bak. Men o'zimga nima olsam, mana shu uyda olaman. Qanaqadir tufayli tez yurolmayapman. Endi ko'zlarni qo'yib qo'yamiz, qo'yib qo'yamiz. Bular kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir nima qilish kerak? Bitta uyni bo'shatish kerak. Kravatini albatta. Tak, o'zimizga uy tanlandi mana shu. Do'stlar, ikkinchi qismda olaman. Ishqab bo'ldi do'stlar, ikkinchi qismgacha xayr, ikkinchi qism chiqadi.